koronavirusdan hozir kimlar yoki qaysi toifa odamlar o'lmoqda? Va siz qaysi toifaga kirasiz? Aniqlangan faktlarga tayanilsa, koronavirusdan o'layotganlar asosan keksalar, boshqa biron kasali borlar va mumkinki erkaklar. Xitoydagi yirik tekshiruvga qaraganda keksalar orasidagi o'lim hollari 10 barobar ko'p. Bemorlar qancha yosh bo'lsa, o'lim hollari ham tushib borgan. Deylik, 9 yoshga yetmagan bolalar orasida o'lim hollari deyarli kuzatilmagan. Kuzatilmasin ham. Lekin ko'rinishdan sog'lom, o'rta yashar odamlar ham o'layotgan haqida xabarlar bor. Ma'lum bo'lishicha, ba'zi kasalliklar koronavirusdan o'lish hollarini hattoki 5 barobarga oshirishi mumkin. Bular qanday kasalliklar? Yurak-qon tomir kasalliklari, qandli diabet, nafas olish yo'llari xastaliklari, gipertoniya yoki yuqori qon bosimi. Biron surunkali kasalga chalinmagan insonlar orasida ham juda kam bo'lsa-da o'lim hollari uchramoqda. Koronavirusdan o'lish yoki omon qolish qisman siz yashab turgan mamlakatdagi tibbiyot tizimiga ham bog'liq. Shu qatorda epidemiyaning qaysi bosqichida virusni yuqtirish ham ahamiyatga ega. Koronavirus va uni yuqtirgan insonlar hamon o'rganib borilmoqda. Demak, vaqt o'tgani sayin virus va uning qurbonlariga oid yangi haqiqatlar ochilaveradi.